Assalomu alaykum, hurmatli qayta tayyorlash va malaka oshirish va qayta tayyorlash bo'limining tinglovchilari. Sizlarga bugun urug' mevali daraxtlarining kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari mavzusida ochiq ma'ruza darsi bo'ladi. Hammalaringizga ma'lumki, respublikada bog'dorchilik asosiy mevachilikda asosiy o'rinlardan birini tutadi. Lekin mevachilikda bog'dorchilikni tashkil qilishda mevali daraxtlarning o'sishi va rivojlanishiga to'sqinlik qiladigan bir qancha mikroorganizmlar qo'zg'atadigan kasalliklar mavjud. Bu kasalliklarga olma va notning parsha kasalligi, olmaning unshudrin kasalligi, bexining, olmaning, notning manilyoz kasalligi, mevali daraxtlarningda keng tarqalgan qora rak kasalligi hamda urug' mevali daraxtlarning ko'chatlarini qayta ekishda kuzatiladigan, ildizida kuzatiladigan bakteriyali kasalliklar mavjud. Hamda urug' mevali daraxtlarning mahsulotlarini yig'ib, respublika aholisini uzluksiz ta'minlashda omborxonalarda saqlash davrida uchraydigan bir qancha mikroorganizmlar qo'zg'atadigan kasalliklar bugungi kunda bog'dorchilikka katta zarar yetkazmoqda. Bizning respublikamizda keng tarqalgan zamburug'li kasalliklardan eng xavflisi va katta bog'dorchilikda zarar yetkazayotganlarga unshudring va parsha kasalligi kiradi. Parsha kasalligi respublikamizda bog'dorchilikda asosan eng dastlabki davrlarda ko'p tarqalgan va katta zarar yetkazadigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Bu kasallik mevali daraxtlarning, olma va notning yer ustki organlarida barcha yashillik qismida kuzatiladi. Kasallikning kuzatilishi may oyining boshlarida boshlanadi. Barikning ustki qismida shaklsiz qizg'ish bir shakli dog'lar bilan namoyon bo'ladi. Bunday dog' hosil bo'lgan barglarning orqa tarafida duxobosimon g'uborlar vujudga keladi. Bu g'uborlarning tagida kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'larning pikniyalarini kuzatishimiz mumkin. Kasallik asosan bargdan keyin u navdalarga o'tadi. Yashil navdalarda qizg'ish, jigar rangdagi navdaning ustki qismida uzunchoq qaynab chiqqan qo'tir yarashalar bilan kuzatiladi. Mana bu siz biz prezentatsiyada kasallangan barglardagi zamburug' ta'sirida yuzaga kelgan dog'larni ko'ryapsizlar. Bu dog'lar barg va navdalardan keyin mevaga ham o'tadi. Meva sifatini 100%gacha buzishi mumkin. Mevalarda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug' ta'sirida yuzaga kelgan zamburug'ning asosiy belgilarini, kasallikning belgilarini kuzatishimiz mumkin. Mana mevaning sifatining buzilganligini ko'ryapsiz. Bu olmaning barcha navlarida kuzatiladi. Mana bu kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'ning belgisi mevaning ust qismida yorqin ko'zga tashlanib turibdi. Buni e'tiborsiz ketib bo'lmaydi. Buni havaskor bobon ham, mutaxassis ham buni yorqin ko'rish mumkin. Mana mevaning sifatini buzilishini ko'ryapsiz. Mana bu olmaning simeringa navidagi jigar rangdagi qo'tir yarashalar bilan kasallikning namoyon bo'lishi. Bu kasallik mevaning ust qismida burtib chiqqan jigar rangdagi dog' bilan namoyon bo'ladi. Mana har bir kasallangan tutursin, har bir kasallangan zararlangan zamburug' bilan zararlangan meva o'simlikning organlaridan namunalar olib kelib, uni preparat tayyorlab biologik mikroskopda ko'rilganda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'ning meva tanachalarini ko'rishimiz mumkin. Mana shu kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'ning meva tanachalari. Hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar, prezentatsiyadagi parsha kasallik bilan zararlangan olma mevalarini
yashil nöqtalarni bariklarni ko'rdingiz. Bunday holat qachon yuzaga keladi? Bunday holat e'tiborsiz qolgan bog'larda, fitosanitar holati buzilgan bog'larda kuzatiladi. E'tibor berilgan bog'larda bu kasalliklar kamroq uchraydi. O'z vaqtida qurol choralari qo'llanilgan bog'larda ham bu kasalliklarning uchrashi, rivojlanishi kamroq bo'lishi mumkin. Lekin hozirgi slaydda ko'rgan barcha urug' meva daraxtlarining kasalliklarga qarshi kurash choralari mavjud. Hammalaringizga ma'lumki, eng avval va dastlab bizda kurash choralaridan biri bu profilaktik kurash choralari mavjud bo'lishi shart. Profilaktik kurash choralari o'z vaqtida bajarilishi bog'dorchilikda muhim vazifalardan biri bo'lib hisoblanadi. Va ikkinchi, agrotexnik kurash choralariga e'tiborni qaratishimiz kerak. Chunki kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'lar qishlash davrini ko'proq tuproqda o'tkazadi. Shuning uchun biz undan keyingi kurash choralar, albatta kimyoviy kurash choralar, bu kimyoviy kurash choralar kasallikning rivojlanishini oldini olish va kasallikni to'xtatish uchun xizmat qiladigan kurash choralaridan muhimi bo'lib hisoblanadi. Birinchi, kimyoviy kurash choralarini qo'llashni erta bahorda boshlash va keyinchalik ob-havo sharoitini basharot qilgan holda har 10-14 kun o'tganda takroriy qo'llash zarur bo'ladi. Bizda hozirgi kunda bog'dorchilikda bu parsha kasalligini, unshudring kasalligini oldini olish uchun borda suyuqligining 4% eritmasi hamda mis xlorli oksidi 90% namlanuvchi kukun preparatidan gektarga 0.3 va 0.5 litr ishlatiladi. Hamda temir kuporasi 53% erituvchi kukun hamda vektora 10% suspenziya konsentrati bu kasalliklarning oldini olish uchun vegetatsiya davrida qo'llaniladi. Daraxtlarning kurtak yoyilishi davrida ham borda suyuqligi va vektora preparati bilan yuqoridagi ko'rsatilgan me'yorlarda bog'dorchilikda ishlov beriladi. Daraxtlarning gullashgacha va gullagandan keyin qo'llaniladigan kimyoviy dorilarning ro'yxatini ham keltirganmiz. Bunda borda suyuqligining 1% erimasi, vektora preparatining 10% vektora 10% suspenziya konsentratining tavsin im 70% namlanuvchi kukun preparatining 0.1% emulsiyalari o'simlikning o'sim davrida qo'llaniladi. Hamda bayoton 25% namlanuvchi kukun preparatining 0.4 kilogrammi hamda impact 25% suspenziyali konsentrat preparatining hamda oxat oltin gulti qaynatmasi sapron 10% emulsiya konsentratining 0.1% emulsiya holida va ko'rsatilgan me'yorlarda kasallikni qo'zg'atuvchi zamburug'larning rivojlanishini hamda ularni oldini olish uchun ishlatiladigan kimyoviy kurash choralaridan biri bo'lib hisoblanadi. Shu kurash tadbirlarini o'z vaqtida biz qo'llaydigan bo'lsak, parsha kasalligining oldini olamiz va rivojlanishini to'xtatamiz. Biz mevali daraxtlardan rejada tutilgan hosilni olishimiz mumkin. Parsha kasalligidan keyingi ikkinchi o'rinda turadigan kasalliklardan biri bu urug' mevali daraxtlarda ko'p uchraydigan kasalliklar bu unshudring kasalligi bo'lib hisoblanadi. Unshudring kasalligini askomisetlar sinfiga mansub bo'lgan Podosfera lecotriha deb nomlanadigan zamburug' urug' mevali daraxtlarda o'sib davrida zararlaydi. Zararlanishda asosan kasallik belgilari mevali daraxtlarning, urug' mevali daraxtlarning yer ustki organlarida kuzatiladi. Dastlab bargda, keyinchalik yashil nöqtalarda va undan keyin mevalarda kuzatilishi mumkin.
Barglarda bargning ustki qismida oq g'ubor rangdagi ko'zga unchalik tashlanmaydigan oqish g'ubor bilan namoyon bo'ladi. Kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'ning tez rivojlanishi natijasida hamda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug' sporalarining askosporalarning tez tarqalishi natijasida e'tibor berilmagan bog'larda bargning ustki qismini to'liq oq tez sudurilchanlik xususiyatga ega bo'lgan g'ubor qoplab oladi. Natijada bargda fotosintez jarayoni buzilishi natijasida barglar ilgariroq sarg'ayib, burolib, qurib qoladi. Navdalar zararlanganda navdalar mo'rt bo'lib qoladi. Ular rivojlanishdan to'xtaydi. Meva zararlanganda meva ham zararlangan tarafi rivojlanmasdan sog'lom tarafi rivojlanib, mevada har xil chirib ketish kuzatiladi. Kasallikni qo'zg'atuvchi zamburug'lar zararlangan o'simlik qoldiqlarida birlamchi infeksiya manbai sifatida saqlanadi va tuproqda ishlab chiqadi. Bu kasallik birga e'tibor berilmasa 100% gacha bog'dorchilikda hosildan biz orqada qolishimiz mumkin, hatto hosil ololmay qolishimiz ham mumkin. Bu kasallikni qo'zg'atuvchi zamburug'ning zarari ko'chat yetishtirilayotgan xo'jaliklarda juda katta. Ko'chatlarda barg zararlanish natijasida ko'chatlar 100% gacha nobud bo'ladi. Kasallikka qarshi faqatgina profilaktik hamda agrotexnik eng yuqori samarani kimyoviy kurash choralari beradi. Kimyoviy kurash choralaridan bu ham shu parsha kasalligiga qarshi qo'llanilgan kimyoviy preparatlardan foydalaniladi. Foydalaniladi. Mana bu preparatlardan birinchisi Bayotor 25% namunalar uchun kukun preparatining 0.4 litri, Vectra 10% suspenziya kasalligining 0.3, Impact 25% suspenziyali konsentrat preparatining 0.1% hamda Saprol 20% emulsiya konsentratining 1 litri gektariga ishlatiladi hamda Tapas 10% emulsiya konsentratining 0.2, 0.3 litrlardan foydalanish mumkin. Tapsin M 70% namlanuvchi kukun preparatining 1 kg 1 gektarga qo'llash miqdorida qo'llash tavsiya etilgan. Bu preparatlardan o'z vaqtida foydalanilsa, mana bu zamburug'li kasalliklarni oldini olishimiz mumkin va o'zimiz ko'zlagan marralarga yetishishimiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, hurmatli tinglovchilar, urug' mevali daraxtlardagi danakli mevali daraxtlar to'g'risida bilishlaringiz mumkin.